Assalomu alaykum Abrorus kanalining hurmatli tomoshabinlari, YouTube chorva ishqibozlari. Biz bugun Farg'ona viloyati Buvayda tumani Jo'v mahallasidamiz. Nurullo akamizning hurmatli tomoshabinlar yaxshi xonajonlardan keldi. E'tiborlaringizga chiroyli bularni narx-navosini sifatini ko'rsatib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Like bosib qo'yasizlar, kanalda mehmonlar obuna bo'lish tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar. Ertaga zo'r sigir bo'ladigan yaxshi xonajonlar keldi. Pokizalarga bitta alohida ahamiyat berib qo'yasizlar. 10 dan ziyod xonajonlar bor. Narx sifatini aytib o'tilaverar ekanlar, ma'qul ko'p bo'lsa savdo qilaverasizlar, majbur bo'lsa kerak. To'g'ri, bu xonajonlarni narxiga bozorda jaydari sigir ham berishi mumkin ekanlar. Buni ishqvozi biladi. Ma'qul ko'p bo'lsa olinglar, ertaga kamida 30 millionlik sigir bo'ladigan yaxshi narsalardan keldi ekanlar. Narxlarini iloji boricha Nurullo akamizga talashib tortishib bo'ladigan qilib so'raveramiz akalar. Ma'qul ko'p bo'lsa telefon qilaveringlar. Vodiy va butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda dastavkalar qilib beriladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nurullo aka, qalaysiz? Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum obunachilari, hammaga salom. Yaxshisizlar, charchab qolmayapsizlarmi? Rahmat aka. Ana sizlar kutgan, sizlar aytgan mollar keldi. Xudo xolasa. Kelaverasizlar. Nurullo akamiz bir portlab chiqadigan mollarni sotib yo, chiqarib isbot qilmayaptida. Abrojon, hammasi kelib, olib ketib qolyapti mollarni. Shuni qo'yolmayapti. Mana hozir bir tarafga chiqib qoldik, optimiga olib keldik. 10 dan ziyod-a? Xudo xolasa, ha, 10 dan ziyod molimiz bor. Gap yo'q. Bo'g'izlarimiz ham bor, kechki bo'g'izlarimiz. Hozir ularni hammasini ko'rsatib o'tamiz. Qochishga tayyor, mana 6 ta bir joyda 6 ta nimamiz bor. Bir qoradan. Bir qora qochadigani. Aha. Ha, xudo xolasa kechroq qochiraman deb yerlarga mana yoshlaridan bor. Gap yo'q. Mana shu bir boshdan ketaveraylik aka. Ularni optim kelishtirib aytasiz aka, donalab kelam, lekin iloji bo'lsa kelishtirib beraverasiz-a? Uka, bizni uydan hech kim norozi bo'lib chiqib ketmagan, birortasi nima qilmagan. Xudo xolasa yo'lida qil, bilasiz-ku. Xudolay osmondan narx qo'yib, yo maqsad fotish, 1 so'm foyda qilish. Bu narx turilmaydi. Gap yo'q. Qaysidan boshlaymiz aka? Mana mana shu meydachalarimiz uchtasi bir joyga olaman deganga bitta narx aytiladi. Necha oylik bular? Bular shu 3-4 oylik, 4 oylik, 5 oylikdan o'tib qolgan. 4 oydan 5 oygacha deng. Ha, yo'q, monosi kichikroq monosi, 3 oylik monosi. 4 oyga bormaganda. 3 oylik bu. Chunki buni inasidan ajratildi-da. Aha. Monosi endi bir 4 oylikka bo'lgan bo'lishi kerak. Monosi 4 oylik shunaqa. Bo'ylari necha? Xo'p, monomiz kichkinamiz 1 metr. Monomiz 1.5. Yo, bunisi 1.10, mana 1.5. Kechirasizlar. Monosi 1.15. 1.15. Filus, hammasida filusi bor. Qarang, diling terasiga bitta qo'yaylikmi? Bo'ldi mana. Ertirib beringlar. Qarang, kimdir orqa tomonini o'lchaydi. Biz oldi tomonini o'lchaymiz, hisobini qilib olaverasizlar. 1.15 bunisi. Mana, metr 10 mana 0 dan boshlanadi. Mana bunda keladi-dagi, bunday hisoblasalar ekanlar. 1.13, qarang, bunda. 1.13 chiqyapti mana shakkacha. Mana bu orqa tomoni 1.17 bo'lga boryaptimi? Yo'q, balantroq ekan 17-da, nima? 17-18 ekan. 17-18. Ekanlar, mana 1.13 oldi, 1.17-18 orqasi tomoni chiqyapti. 1.15 plus minus deb qo'ya qolamiz bu molni. To'g'rimi aka? Hop. Bitta aylantirgichi bir joyda necha pul narx bo'ladi aka? Bir joyga olaman deganga Habibulla bularda. Qochirmayding, jon aka? Bo'ladigan qilib. Ha? Oyoq suyuq etaymi? Kelishtirib bersangiz tezroq sotasiz aka. Bir joyga 8 million so'mdan bor bor aka. Seriyozmi? Seriyozmi? Aylantirich. 8 million so'mdan hurmatli tomoshabinlar. Donalab olaman deganga boshqacha narx. Donalab olaman deganga undan ham kelishtirasiz-da. Boshqacha narx. Arzangina qilib berasan. Hop. Sakkiz yarim million so'mdan kami bor deb o'tiraman. 8 million so'mdan bor bor aka. Tanlab olishga. Tanlab olishgacha boshqa narx. Qancha tanlab olishga? Endi ku qarang. Mana bu kattaroq, bu o'rtadagi sal chog'roq. Bu sal kichiroq. Bunisi undan sal kattaroq varianti. Necha puldan necha pulgacha? Endi buni o'zini deydigan bo'lsa 9 million so'm. Xo'p, o'rtadagicha. Ikkovi 7.5 million so'mdan bor bor aka. Gap yo'q, olib boraman. Ana mollarni bitta mana o'rniga aylantirib, ketyapti, hayda. Bittasini ishlating. Yelinlarga ham alohida baho beringlar, mollar mol olib ketadi, xudo xolasa. Chu jonivorlar, yurlaringchi. Mana hurmatli akalar, ishqozlariga gap yo'q. Dastavka? Moddiy bo'lsa dastavkamiz bor. Hurmatli do'stlar,
Vodiy bo'ylab aytilgan natijada bir dona olinsa ham dastavkalari qilib beriladi iloji boricha. Agar tanlab olishga bo'ladigan bo'lsa kelishlar ekanlar. Mabodo adashib ketib qoldim. Vodiy bo'ylab bitta olinsa ham dastavkasi ichida ekanlar. Bir joyda 8 milliondan kichkinalarga narx aytildi. Tanlab olishga ikkitasi 7,5, bittasi 9 million. Endi mana bu qochirlari deydi-yu, qochishga tayyorlarini ko'rsatib o'tamiz. Hozir Nurullo akamiz o'zi chiqib bizga sekin ma'lumotlarni beraveradi. Ma'qul ko'p bo'lsa so'rasini qilaverasizlar. Bular ham lekin chakkimas ekan. Mana molni qarang. Katta sigirlar olib ketyapti. Ekranga ham pashi sig'mayapti. Jonivorlar. Mana bu endi 1.35. Bak 1.40ga boramanmi bormaymanlar? Bitta mana ko'rib turamiz 1.20 plus. Ha, 1.20 plus kichkina. Qolganlar 1.35 dan. Aha. 1.30 dan. Mana bular 1.35 ga beraverasizmi? Orqa tomonlik. Orqa tomonlik 1.40 plus chiqadi mana bular. Yo'q, o'lchaymiz hozir. O'lchagani yo'q. 1.35 likdan. Bular mana bu kelasi 1.30 lik. Xonasida. Bo'y. Oyoq uzun bola ekan-a, yaxshi katta bo'lib ketadi. Chu jonivor. Kasada yeladi bor ekan, jonivor. Hozir sut quyon ichidagi sir bo'ladi mana shu. Yo'q yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu hunarchilarni bir holatidan sifatini o'zlaring baholab berasizlar. Mana bu qarang. Jonivor. Bir sigir bo'lsa bular ko'rasizlar, tomosha qiladigan mollar bo'ladi bular. To'g'rimi Nurullo aka? Ha, bu xolos. Mana bular qarang. Bularda qochishga tayyor. 1.35 plus minus ga berasiz bularni. Cho'lasiz. Bitta o'lchaylikchi. Bitta yelkasini o'lchang. Bu yog'ini xolis pishib olaveradi. Ash tepaga qo'ying, tepaga ashiga qo'ying. 1.35 ekan. Mana. Mana 1.35. Plus minus. 1.35 tanda. 1.35 plus minus ekanlar. 1-2 soat endi katta kichik bo'lsa edi. Aytib buyurmasizlar. Endi buni 1-2 soatda 5 soat bo'yi ham nimada bo'lsa, prosta bular sifat hal qilinadi. Hali borgandan keyin katta kichik ko'rinib ketmasin degan ma'noda bo'yi etilyapti. To'g'rimi aka? Ularni o'zi asli kelib ko'rib olganda maza qiladi. Nech puldan bular endi, bo'y aka? Bitta narx aytaymi? Bir joyga. Yo'q, kichkinalarga dedim, bularga dedim aytay. Endi qarang uka, beyda. Xo'sh. 10,5 million so'mdan 15,5 million so'mgacha. Mana bu uchalasi necha pul? Uchalasi bir joygami? Kelishtirib. Kelishtirib joyda. 12 milliondan savdo qilib olish bo'lsin. Ayting, savdo qilishga osonroq qilib. Bir joyda. Uka jonim. Savdo. Ha, yaqinroq qilib ayting, uchalasi bir joyda. Yaqin qilib ish bitadi. Sirraz bitadi aka. Gapiring. Savdo qilaversin 12 million so'mdan bir joyga kami bor. Kamini qilib berasiz. Ishqovoz bilan savdolashlar o'tadi. Xo'p, bularchi. Bular uchovini bir joyga olaman deganga 15,5 dan savdo qilib olishmoqchi. Bular uji qochar, hurmatli. Qayerga qochishdi? Nariqlar ham tashib qochadi, bular lekin yirik bo'lib ketadi. To'g'rimi aka? Bularni bo'yi o'sha 1.35 plus minus bor xunojilar ekanlar. Bu sigirdan kattada hozir ham 15,5 dan deyapsizmi, 15 danmi? 15,5 dan kami bor savdo qilishmoqchi. Tanlab olishga necha pullar, necha pullarcha? Xo'p, tanlab olish 10,5 dan 15,5 milliongacha. Varaqlab ko'rsataylik. Agar bir joyga olaman deganga, 10 ton, birida tashayman deganga, 13,5 million so'mdan. Ketaveradi. 13,5 million so'mdan bor beradi. Yetkizib olib berasiz. Yetkizib olib beraman. Bag'i Samarqandgacha, bag'i Toshkentgacha. Bir-biri yechib bu tomonga ko'rsatamizmi? Hurmatli do'stlar, ko'ringlarchi. Bitta bitta olaman desam, dastavkalari bor ekan, xudo xolosa. Kelishiga bo'lgan holatda qilib beramiz. Qilib beriladi, muammosi yo'q. Chunki endi misol uchun Jizzaxga yo Samarqandga ikkita mol sotilsa, yo'l yo'lakay qilib ketilaveradi, to'g'rimi aka? Ha, qilib beramiz. Samarqandgacha qilib beramiz. Qilib beriladi. Oyog'ida, terisida bir muammosi yo'q. Hayda bor. Mana jonivorlar yomon narsa emas ekan. Mana bu ham ko'rkam mol ekan akalar. Mashina necha pul aka o'ziga? Qochirmay gapiring.
15 yarım milyon kamı var, suda qolur aslan. Trigvaziya bular 350 kilo plus minus var. 350 kilo yuqori. Plus minus deylik endi. 400 kilo desak chiqmay qolishi mumkin. 350 kilodan xudo xolasa plus minus bor. To'g'ri aytasiz. Nessa. Bo'lsa-man degan xudo xolasa bir joyga olsa ish oson bo'ladi. Hazil ma'lumaydi mana bular, to'g'ri? Bular aytayapman u. Doğ xolosa xudo yo'ldirmasa bu yer chempion fermadan chiqqan mollar bular. Nas. Ular 40 ta 45 ta suyutilgan mollar bular. Kamida 20 tadan boshlaydi-da inshaalloh, to'g'ri? Biz bular 20 talarga yo'l bo'lsa kerak menimcha. Ya, endi birinchi xoriga sekin shundan boshlaydi-da. O'zi aka u bu deydi, birinchi xoridan 20 litr sutni beradigan mol beradi aka. Qo'shnimdan o'tdi mana shuni solta voydan bor, birinchi qoringa 20 litr sut berdi. Hozir men nima deyapman aka? 20 litr sut berdi. Hozir men nima dedim? Sekin-sekinlik bilan bo'ladi-da, o'sha 35-40 litr sut beradigan odam sekin-sekinlik bilan chiqadi. Simentalga gibrid bo'lgan variant. Simentalga cho'nli postro bo'lgan gibrid variant. Jonivordan yomon emas. Kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beriladi, xolos. Bo'ldi, yo'q. Kelishtirib kelishtirib beriladi, xolos. Lekin mana shu bolam hazil bilan ketmaydi, lekin. Bu tug'ilgandan beri bo'sh yurganda hozir. Shu ancha arqonga endi o'rganyapti bular. Arqon tushmagan. O'zi albatta biz tilda aytamiz, asov. Asov bo'lib qolgan bular. Mana jadval qaysi sifat yo'q emas. Agar buni bitta o'zi deydigan bo'lsa, narxi bo'lak. Nech pul? O'zimi 13,5 million kami bor. Ya, endi men maqtaganda oshiraveraman, jon aka. Yo'q, unda emas uka. Eng arzoni qaysi uchalasida? Mana 10,5 million so'm qilib beraman. Bo'ldi, gapir. Jaynalib turibdi lekin. Kami bor. Kamini qilib beraveraman. Kamini qilib berasan. Chuning. Agar ostini bitta ko'rsating, mana shu oldi. Ostini ko'ring. Ichida eng kuchli ost mana shu. Bo'ldi, gapir. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, bu tomonda mana bo'g'oz variantlari va qochishga tayyor variantlari bor. Xo'p, soni 5 bosh bo'lsa, 3 tasi tayyor qochgan ekanlar bularda. Mana bu bitta qochgan. Ha? Uzi qilindi bo'g'oz degan. Ha, uzi bugun qilingan bularga garantiyali unaqa oldi qoch yo'q ekanlar. Mana mana shu ikkovi qochmagan. Mana u bilan mana qochmagan. Ha ha. Uchovi qochgan. Mana katta qochgan bir. Ha ha. Mana bu 3 oylikmi? Yo'q, bu qochmagan. Bu nariga uchalasi. Mana bu chi? Yo'q, bu ham qochmagan. U surondan qochganmi, qochmaganmi? Qochgan. Necha oylik aka? 2 oylik. 2 oylik deyshar, hurmatli tomoshabinlar. Uzi qilindi. Uzisiga yaramiz. Bobosiga garantiyasi bor. Aha. Bitta mana shu. Hali qochgan yo'q ekan. Qochgan yo'q, nariga qochgan yo'q. Ha. Bushes deb qo'yamiz. Bushovskiga o'xshab ketar ekan-da. Ha. Bushovskiy bilan mana bu qochmagan, mana bu mana qochuvda. Qochgan. 1 2 3 ov qochgan. Narxlari necha puldan aka ularni? Qo'yoq su yo'qmi? Endi donalab bersangiz, donalab bering, bo'lmasa. Qarang. Bo'g'ozlariga qaraydilar. Aha. 1 million so'mdan kami bor. Bo'g'ozlarga qochmaganiga 18 million so'mdan kami bor. Bo'g'ozlarga 20 dan kam bor deyapti akalar. Agar bir joyga olaman desa 19 million so'mdan 5 o'ri. Mollar sifat ekan, lekin bular katta bo'lib ketadi. Mana mol qarang, ko'rkamligini. Ha, uzoq bular hali. Birtasi hali bular. Sigir o'ganda qanaqa sigir bo'ladi? Mana bu kattaga necha pul so'raysiz? Bitta o'ziga. Ha. 22 million kam bor. 22 kam bor, 4 oylik naq qochgan narsa. Mana bu chi? Bu 3 oyligi. 3 oyligi necha pul? 20 million so'm. 20 million so'm. Mana bu ikkala qocharg'acha 18 million so'mdan so'rab bo'ladi. 18 dan kam bor ekan akalar. Xudo xolasa kamaytirib beriladi aytilganda. Kelaverasizlar Farg'ona viloyati Bo'yda tumanida Jo mahallasida, xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib qilib beriladi akalar. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. O'tkazgan vaqtlarga rozi bo'linglar. Kelaveringlar.